O'rtoqlar, Xo'jandda yana bitta dam olib o'tiradigan ajoyib точка ochilibdi. Обзор ni ko'rsataman. Qaranglar, boshlanishi стульчик lar необычный stilda, mana bunaqa anita ham игрушка zonalari bor, dam olishga yoqda yana bor. Короче, необычный zonalarda anita bibliotekaga qandaydir ko'cha bibliotekasimi, bilmadim, kitobxona. Bu narsani ham qaranglar, необычный stil, a? Evi stolchani ko'rsataman hozir, mazza qilasizlar. Hamma kitob tarqatiluvdi bularni, o'shani stilida qilinibdi kitob. Вообще супер darajada. Hali endi remont bo'lyaptida, yo remont полностью rekonstruksiya qilingani yo'q va stolchalar kitob shaklida. Hali bu bitsa, qanaqa необычный bo'larkan. Xudo xohlasa, полностью bitsa, yana bitta обзор chani kutib qolasizlar. Ping.